Assalomu alaykum aziz bizni ijtimoiy tarmoq orqali kuzatib borayotgan do'stlar, soha mutaxassislari va IT sohani o'rganib, keyingi kelajagini qurmoqchi bo'lgan yoshlar. Bugungi meetupimiz navbatdagi 15-chi soni. Bugungi mehmonimiz O'zbekistondagi bir nechta muvaffaqiyatli startaplarning asoschisi, boshqaruvchisi, MyTaxi, Express 24, MaxTrack kabi bir nechta kompaniyalarda ham asoschisi Ozodbek aka o'lmas bo'ladilar. Ozodbek aka, ushbu meetupimizga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, rahmat. Ozodbek aka, taklifingiz uchun rahmat, Odilbek. Rahmat. Ozodbek aka, ushbu taklifni rad etmasdan qabul qilganingiz uchun va o'zingizdagi tajribalarni ulashishda yordam berayotganingiz uchun men o'zimni tashakkurimni bildiraman. Bugungi mavzuimiz startup jamoani qanday qilib muvaffaqiyatli boshqarish to'g'risida bo'ladi. Keling, asosiy savolga o'tishdan oldin hozirga o'zingizni, ya'ni sizga tanish bo'lmaganlarga o'zingizni tanishtirib o'tsangizda va birinchi savolim, ya'ni birinchi startupingizni boshlagangacha bo'lgan bir karyerangizni, bir success storyingizni aytib bersangiz, keyin asosiy savollarga o'tamiz. Xo'p. Mening ismim Ozodbek Ulmasov, lekin bunaqa intervyular juda ham kam berganman. Odilbek ham shu savolni menga beruvdilar, nimaga kam berasiz deb. Bilmayman, nimagadir juda ham kam chiqishlik qilganman. O'shanga endi hozir podrobniyroq o'zim haqimda gapirib beraman. Men bizi shu hozir uzrim, bitta hozir bittasi taqildi, hozir bizda shu mani yo'nalishim, o'zi mani o'qigan yo'nalishim iqtisod sohasi bo'lgan. Shu litseyda, Marqoz litseyda o'qiganman. Keyin undan keyin Tashkentda o'qiganman. Umuman yo'nalishim iqtisod sohasi bo'lgan, lekin yoshlikdan shu qiziqishlarim kompyuter o'yinlarida bo'lgan, shu kompyuter o'yinlariga juda ham qiziqishim ko'p bo'lganligi sababli shu qiziqishlar ortidan kompyuterga qiziqishim ham oshgan. Endi bizi paytlarda shu 98-99 yillarda maktabda o'qib yurgan paytimizda kompyuterlar hali rivojlanmagan, umuman odamlarni uyda kompyuter bo'lmagan vaqtlar bo'lgan. Lekin bizlarni bu kompyuterni shu televizorlarda ko'rganmiz-da. Lekin shu qiziqishlarim bilan, shu o'yinlarga bo'lgan qiziqishlarim bilan shu kompyuterda bir ishlash, bir undan foydalanish bir qanaqadir orzu bo'lgandi. Keyin shu yo'nalishlar bilan, shu qiziqishlar bilan mana shu kompyuter sohasiga, umuman IT sohasiga kirib ketib qolganman. Tushunarli. Demak, birinchi o'qishingiz iqtisodiyot yo'nalishi bo'yicha Narxozda litseyda bo'lgan. Ha, Narxozda litseyda o'qiganman. 2000 yil tugatib, keyin shu Tashguda iqtisodiyot fakultetida o'qiganman. Xalqaro iqtisodiyot shu yo'nalishi bo'yicha. O'zi aslida nima turtki bo'lgan bu IT sohaga kirib ketishingizga? Ya'ni biror kishimi yoki biror hodisami? Ha. Xo'p. Yoshlikda endi bilasiz, yoshlikda hamma nimadir o'yinga qiziqadi. Nimadir hammani yoshligida, masalan, shu bog'cha davrida yoki shu maktabni boshlang'ich vaqtlardan shu har bitta insonni o'zini bir qiziqqan bir o'yinchog'i bo'ladi yoki bir qanaqadir qiziqqan bir yo'nalishi bo'ladi. Endi men shu yoshligimda ko'proq konstruktor o'yinlariga qiziqqanman. Shu onamlar ham ko'p gapirib beradi, shu yoshligingda faqat shu konstruktor o'ynagansan, shu bitta konstruktorni yig'ib, shu har qanaqasiga har xil narsalar yig'ib ko'rib, shu zerikkandan keyin yana yangi konstruktor shu olib kelib berishi juda ko'p so'rayotganman. Shu so'raganman, mana mana shu konstruktorlar o'ynab, shu ma bir yoshlikdan bo'lgan shu bir narsa yasashga, bir narsa ixtiro qilishga bir qiziqishim bo'lgandi. Keyin shu
mana shu kattaroq bo'lganimizdan keyin kompyuter o'yinlari paydo bo'lgan, bizga shu kompyuter o'yinlarida har xil PlayStation xonalar bo'lgan, shu PlayStation o'ynaydigan joylar bo'lgan. Shu PlayStationda o'ynab yurganmiz. Keyin yo'qda endi bilsangiz shu birinchi PlayStationda shu birinchi versiyalarida 3D animatsiyali qisqacha video roliklar bo'lgan. Agar eslasangiz, u paytda endi bu hozir masalan mana 3D animatsiyali multfilmlar bu juda ham odatiy multfilmga aylanib ketib qoldi. Lekin bizning vaqtda 3D animatsiyali bir qanaqa multfilm bu juda ham bir shu narsalarni men o'yinda ko'rganman. Shu bilmayman qanaqadir shu narsalarni bir yaratishga qiziqishim bo'lgan. Keyin shu vaqt o'tishi bilan shu odamlar menga bir ishlatilgan bu kompyuter sotib olib berganlar. Kompyuterni sotib olganimizni, bir ishlatganimizni, lekin umuman tushunmaganman shu kompyuterni qanaqa ishlatishi, nima qilishi. Keyin shu qanaqadir vaqt o'tishidan keyin shu 98-yilda Matrisa kinosi juda ham popularni bo'lgan. Matrisa umuman kino industriyasida juda ham revolyutsion film bo'lgan, lekin shu kinoni ko'rganimda juda ko'pchilik hodisa bo'lgan. Ya shu kino bo'lgan juda ham. Da, shu kinoda mana shu ekranlarni qotishi, animatsiyalar qanaqadir bir menga bir ichimdan bir turtki bergandi. Endi yoshlikda shu bizga baribir komikslarga qiziqqanmiz, o'zimizcha komiksda chizganmiz, nimadir shu kino yaratmoqchi bo'lganmiz. Endi hamma bolalar chizadi, chizgan endi ko'pchilik komiks chizib nimadirlar yaratmoqchi bo'lib yuradigan vaqt bo'lgan, bizda ham xuddi shunaqa vaqt bo'lgan, lekin shu matritsada shu narsani ko'rganman. Keyin hayron bo'lganman, bular qanaqa bu narsani ishlagan ekan, qiziqib yurganman. Keyin bir qanaqadir vaqt o'tgandan keyin bilganman, endi bir tanishim aytib qolgan, shu xuddi shu animatsiyalarni 3D Max degan bir ilovada, shu programmada yaratish mumkinligini men bilib qolganmanda. Keyin shundan keyin kompyuterga bo'lgan qiziqishim juda ham ortib ketgan. Bo'lmasa u vaqtgacha kompyuter uyda turardim, unaqacha ko'p foydalanardim, lekin nima qilishni bilmasdim-da. Masalan, oddiy o'sha paytda Excel bo'lgan, qanaqadir rasm chizadigan programmalar bo'lgan, faqat o'shalardan foydalanib, bir ikkita musiqalar eshitib yurardim, lekin shu kompyuterni biron bir yaratish mumkinligini men umuman bilmaganman, lekin shu 3D Max'ni yaratish mumkinligini bilib, keyin shu programmani topishga izidan tushganman. Shu endi vaqt o'tib, shu programmani qisqacha o'rganib, shunda nimadirlar qilib ko'rganman, yaratib ko'rganman, bir narsalar yaratib, shu asosiy turtki bo'lgan mana shu umuman kompyuter sohasiga kirib borishimga. Zo'r. Ya'ni vizual effektlar orqali IT sohaga bir mehr uyg'ongan ekan, u juda ham zo'r. Ozodbek aka, birinchi startupingizni qachon boshlagansiz va startup boshlashdan oldin qanaqadir experience bo'lganmi? Agar experience bo'lgan bo'lsa, shu haqida aytib bersangiz, ya'ni birinchi startupingizni boshlashdan oldin. Xo'p. Birinchi shu startup boshlashdan oldin to'g'risini esa menda hech qanaqa experience bo'lmagan. Endi bizni o'sha vaqtlar bilsangiz, kompyuter yig'ib sotish bir qanaqadir unikalni bir professiya bo'lgan. Aha, shunaqa. 2000-yillar, 2002-yillar shu kompyuterni yig'ib sotish, bu hammayam endi tushunmarsa kompyuterga. Shu narsani men Akmaldan o'rganganman, shu do'stim, partnyoram. Ham shu kompaniyani shu birga asos qilganmiz. Shu Akmaldan o'rganganman, keyin shuni o'rganib shu kompyuterni yig'ib sotganman, shunda ozgina pul ishlaganman. Boshqa unaqa endi boshqa bizneslar qilib ko'rganmiz, shu o'rtoqlarimizdan nimadirlar olib sotib ko'rganmiz, lekin umuman bir qanaqadir katta bir ko'zga ko'rinadigan bizneslar qilmaganman. Hammasi menimcha shu qiziqish bilan
qiziqish bilan hozirgi shu startaplarimiz yaratilganda. Za. Demak, birinchi startapni ham shu hozirgi jamoangiz, Akmar aka bilan birgalikda qurgansizlarmi? Birinchi startap ham adashmasam shu Yarmarka o'z shu platforma. Ha, xuddi shunaqa bo'lgan. Endi buni hozir istoriyasini menimcha gapirib berishimiz, u Yarmarka o'zi qanaqa yaratilishi menimcha gapirib berishimiz bu juda ham katta tema, lekin biz endi Akmal bilan shu uzoqroq qarindosh bo'lganmiz, lekin men Akmalni unaqa tanimasdim. Keyin shu bir sababga ko'ra bir kompyuter olganimdan keyin men bilganman, shu Akmal kompyuter, uni ham uyda kompyuter borligini eshitganman, u kompyuterdan shu yaxshi foydalana bilishini va eshitganimdan keyin u bilan tanishganman. Keyin shu Akmal orqali ochiqni aytsam, ko'p narsani o'rganganman. Shu 3D Max'dan qanaqa foydalanish, to есть shu 3D Max programmasini qanaqa topishni men hech bilmasdim-da, qayerdan programma olish mumkin, nima qilish mumkin. Shu orqali tanishib, keyin Instagram endi tashkuda ham birga o'qiganmiz. Masalan, men iqtisodda o'qigan bo'lsam, Akmal u paytda shu tashkuda kompyuter yo'nalishi bo'yicha bir fakultet bo'lardi, hozir nomi esimga kelmayapti. Shu fakultetda Akmal o'qirdi. Endi biz ko'p birga ko'rishib turardik, ko'p gaplashardik. Endi men iqtisodda bo'lganimdan keyin ular kompyuter shu yo'nalishda o'qishgandan keyin men uni o'rtoqlarini ham tanirdim, ko'pini. Ko'p borib turardim, ko'p o'sha domlalarni, bir-ikki domlalarni ham tanirdim. Shunaqa qilib endi qiziqishim bo'lgandan keyin ko'p uchrashib bo'lib, shunaqa qilib tajribamni oshirganman. Ishu mana shu uchrashuvlar asosida endi shu yana boshqa sabablar bo'lgan Yarmarka o'zi paydo bo'lishiga mana shunaqa qilib tanishib, keyin shu Yarmarka o'zi yana boshqa partnyorlarimiz, o'rtoqlarimiz bo'lgan shular bilan birgalikda yaratilgan. Keyindan keyin shu Yarmarka o'zi kelgan karta chizishga qiziqqanmiz, chunki Akmal o'sha payt universitetda o'sha bakalavr bitirgandan keyin magistraturani Galanski shu universitetda o'qigan. Endi men hozir nomini ham esimda yo'q, shu именно GIS yo'nalishi bo'yicha. Keyin shu karta chizishga shu navigatsiya yaratishimizga kerak deb shu Akmal aytgandan keyin shunga endi meni ham qiziqtirgan, meni ham qiziqqanman. Keyin shu asosida MaxTrack loyihamiz paydo bo'lgan. Menimcha endi bu men uchun ana birinchi startap bo'lganda. Za. Bizda ham yaxshi. Mana ko'pchilik yoshlarga qiziqtiradigan savol bor. Ya'ni ko'pchilik yoshlar hali texnologiyalarni chuqur bilmasdan, hajda tajriba olmasdan startap boshlashga qiziqadi. Sizningcha avval experience olib turib startap boshlagan yaxshimi? Umuman olganda startap boshlash uchun qanaqa potensialga ega bo'lish kerak va qachon startap boshlash kerak? Umumiy qilib savol beradigan bo'lsa. Xo'p, bu savolingiz o'zi mana shu savolga to'g'risini aytsam, aniq javobni men o'zim ham bilmayman. Hozir savolingiz shunaqanki, neobichniki, ana odam qachon pul topish kerak degan ma'noda-da endi. Qachon pul topish kerak degan startap, startap qilishdan maqsad faqat pul emas, masalan, pul topish uchun ishlash ham mumkin. Va aytmoqchi bo'lganki, narsa nimaki, ko'pchilik yoshlar keladi, masalan, meni yonimga ham bir haftada 2-3 marta yoshlar keladi-da, "Menda qanday ideya ham bor, menda qanday narsa bor, boshqa ishim kerak" deb aytishadi. Lekin aslida bu ideya zo'r narsa, yaxshi. G'oya hozir, g'oyaning qiymati hozirgi kunda men qiymatini 0 deb baholayman. Buni tasdiqlasangiz kerak. Lekin buni g'oyam mani unikalni, boshqa odamda bu g'oya yo'q deb turib o'ziga ishonadi-da, bu narsani boshlaydi va eshikni ochgandan keyin u yerda juda ham katta bir dunyo bo'ladi. Men aytmoqchi bo'lganim, avval tajriba olib, experience olib, kerak bo'lsa 3-5 yil tajriba olib, keyin startap boshlash yaxshiroq emasmi? Yoki bo'lmasam, shu 3-5 yilni faqatgina ana lostlarga, ya'ni fail'larga anaqa qilish kerakmi? Nima deydi? Sarflash kerakmi? Qaysi bir yo'ldan borgan yaxshiroq? Xo'p,
Bizi 2016 yıl endi xabaringiz bo'lsa kerak, bizi Silicon Valley'de yani Amerika'nın San Francisco'da joylashgan Y Combinator'da şu oxirdan bitta oldingi etapda to есть shu yerga borganmiz Y Combinator'ga собеседованиега. Shu borganimizda ham men endi shu narsani tushunganman, biz o'ta собеседование shu oxirgi etapidan o'ta olmaganmiz. Men shu bir narsani tushunganman, u yerdagi investorlar ham investitsiya qilmoqchi bo'lgan startaplarini o'sha основательlarini istoriyasiga qarashar ekan, ya'ni основательlarni istoriyasida qanaqa produktlar yaratgan, opti bormi, provol bo'lganmi, o'sha umuman istoriyasi qiziqroq ekan. Endi bu buni endi bular bekorga o'rganmaydi, chunki istoriya, ya'ni har bitta shu tadbirkorni provalmi yoki uspeshni istoriyasi bu kelajakdagi startaplarni shu boshlanishiga, ya'ni startaplarni uspeshni bo'lib ketishiga bir qanaqadir fundamentdi. Shuning uchun men ham o'ylayman, umuman startap endi to'g'ri hozir masalan bizni internetda o'qishimiz mumkin, hozirgi kunda uspeshni tadbirkorlar bor, которые umuman hech qanaqa mana istoriyasi bo'lmagan, tajribasi bo'lmaganda bittada uspeshni bo'lib ketgan, ya'ni shu startap boshlagan, bittada o'xshab ketgan. Bunaqa holatlar ham bor, lekin ko'p holatlarda shu istoriyasida, ya'ni o'z tarixida juda ham ko'p provalli bo'lib qanaqadir shu bir 50-chi masalan startapi uspeshni bo'lgan. O'shanga men ham shu taklif bergan bo'lardim, ba'zi qanaqadir shu o'zini yo'nalishida bo'lgan bir shu kompaniyada bo'ladimi yoki startap bo'ladimi, shu yo'nalishda ozgina ishlagan ma'qul deb bilaman. Chunki tajriba, ba'zi komandaning ichida ishlagan odam ko'p narsani o'rganadi. Tushunarli. Ozodbek aka, sizlarda mana startaplar bo'yicha, umuman kompaniya yuritish bo'yicha adashmasam bir 15 yildan ortiqroq tajriba bor. Loyihalaringiz birinchi boshlagandan beri o'sha MaxTrack loyihasi, o'sha Yandex, Google kirib kelgancha bu ya'ni yaxshigina bir daromad keltiruvchi manba ham hisoblangan. Endi sizni umuman shu tadbirkorlik faoliyatingizda demak muvaffaqiyatli bo'lmagan loyihalar ham bo'lganmi? Ha, muvaffaqiyatli bo'lmagan loyihalarimiz bo'lgan. Hozir men bir 4 ta adashmasam 4 ta 5 ta loyiha o'zimiz kompaniyamiz ichida yangi yo'nalishda bo'yicha razrabotka qilganmiz, investitsiya qilganmiz, qaysi zurlarni bir bozorga olib chiqib ko'rganmiz, bozorda yurmagan yoki unga talab bo'lmagan bunaqa provallar juda ham ko'p bo'lgan. Hatto MaxTrack'ga boshlanish etaplarida ham biz juda ham ko'p provallarga duch kelganmiz. Masalan, biz o'sha vaqt bir Tayvandan bir tayyor rishenya sotib olib, shuni ishlatmoqchi bo'lganimizda ham masalan shu narsa ishlamagan, bu yerda masalan biz pulni to'lab qo'yganmiz, shunaqa sotib olgan narsamiz ishlamagan yoki bir boshqa o'zimizni nimadir yasab ko'rganmiz, u ishlamagan, ishlata olmaganmiz. To есть provallar juda ham ko'p bo'lgan. Endi bu menimcha normal narsa deb bilaman, bu provall. To'g'ri. Ozodbek aka, endi startaplarga kirish mavzusini birinchi o'tamiz, keyin ana startaplarni boshqarish mavzusiga ham o'tamiz, xolasa. Umuman IT startup boshlash uchun ko'pchilik yoshlar savol beradi, men yoshlarga savolni beryapman. Dasturlashni bilish qanchalik muhim yoki dasturlashni bilmasdan turib startup boshlasa bo'ladimi? Ya'ni bu o'sha masalan outsourcega bermasdan, ya'ni o'zini komandasini yig'ish uchun qanchalik darajada programmingni bilish kerak IT startup ochish uchun? Xo'p. IT startup ochish uchun faqat shu IT sohani
tushunsa bo'ldi deb bilaman. Programmirovani bilish shart emas. Xuddi shuni misolida masalan men o'zimni ham misol keltirishim mumkin. Masalan men programmirovani umuman bilmayman. Endi to'g'ri qanaqadir etaplarda o'zim kod, no, kod aslida programmirovani o'rganganman, lekin hozir shu ish jarayonida o'zim endi to'liq tushunaman shu programma kodlar qanaqa ishlashini, lekin shu boshlanish etaplarida men umuman programmirovani bilmaganman. Shuning uchun menimcha bu yerda programmirovani unaqa bilish shart emas. Shu asosiysi shu IT yo'nalishi tushungan, tushunish qiziqishi yuqori bo'lsa, menimcha bu umuman muammo tug'dirmaydi deb o'ylayman. Bu yerda dasturchilarga to'g'ri zadaniya qo'yish, ulardan vaqtlarni to'g'ri tracking qilish uchun bu narsalarni bilish shart emasmi? Ya'ni masalan, to'g'risi men o'zim dasturchi bo'lganligim uchun dasturchilarga qanaqa zadaniya qo'yib, qancha vaqtda ulardan natijani talab qilish, agar cho'zilsa qancha vaqtgacha cho'zilishini bir aniq prognoz qilish, shular haqida men umumiy tushunchaga egaman. Lekin agar dasturlash bilgan odam bo'lsa, bunga startupga bir rahbarlik qiladigan bo'lsa yoki startupga pul sarflaydigan bo'lsa, aldanib qolish mumkin emasmi? Aldanib qolish mumkin, albatta. Endi men buni hozir o'zimni misolimda tushuntirganimiz sababi, biz endi ba'bir 10-15 yildan beri shu sohada bo'lganimizdan keyin, masalan, men uje bilaman-da hozir shu bitta qanaqadir, masalan, MyTaxi'de funksiya qancha vaqt olishini. Endi to'g'ri bu bunga hammasiga shu tajriba bilan odam erishiladi. Agar shu bilmagan, tushunmagan odam bo'lsa, menimcha komandada shu team lead degan bir pozitsiya bor. Masalan, shu yaxshi agar bir team leader bo'lsa, menimcha bu narsa unaqa muammo tug'dirmaydi deb o'ylayman. Tushunarli. Endi bilasizmi, Odilbek, ba'zi ko'p narsa komandaga bog'liq. Komandada agar kuchli odamlar bo'lsa, menimcha shu tepada turgan shu produkt qanaqa bo'lishi kerakligini xohlayotgan odam uchun muammo bo'lmasa kerak deb bilaman. To'g'ri, endi albatta, masalan, umuman boshqa sohada, masalan, tekstil sohasida ishlab yurgan odam bir IT-ga kirib qoladigan bo'lsa, bu yerda juda ham katta muammolar bo'lishi aniq. Xuddi shu misolda, masalan, biz ham hozir siz bilan ikkalamizni borib bir tekstil sohasida bir biznes qilmoqchi bo'lsa, menimcha ancha katta provallarga erishishimiz mumkin. Tushunarli. Ozodbek aka, mana startup boshlash uchun avvalo har bitta narsa bir niyat bilan, g'oya bilan boshlanadi. Lekin g'oya bu birinchi qadam xolos. Qolgan narsasi hammasi ana o'zimiz tilda aytadigan bo'lsa, agile metodologiyasi asosida shakllanib boradi. Shunday bo'lsa ham, startupni qurishda, umuman texnik qurishda, bu yerda hozir bizani umuman shu sohani mutaxassislar, ya'ni dasturchilar ham ko'ryapti. Loyihani to g'oya etapidan to o'sha produktni demak deployinggacha, ya'ni testingdan o'tgangacha, ya'ni productiongacha bo'lgan protsesslarini imkon bo'lsa siz o'zingiz tajribangizdan aytib bersangiz, masalan, o'zimizga solishtirish yoki noto'g'ri qilayotgan narsalarimizni bilishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni o'sha g'oya etapi yoki sketchlar chizish yoki masalan program frontend qismi, backend qismi, umumiy ya'ni bosqichlari xuddi ana konveyer sifatida qaraydigan bo'lsak. Xo'p. Xo'p, tushundim. Bizani komanda, Scrum metodologiyasi asosida ishlaymiz. Endi Scrumni hozir masalan tinglovchilarimiz bo'lishi mumkin, Scrum nimaligini tushunmaydiganlar uchun men hozir qisqacha tushuntirib o'taman. Scrum ham bu agile bir agile asosida qurilgan bir metodologiya. U yerda har xil rollar bor. Masalan, razrabochiklar bor, testirovchiklar, produkt ownerlar, ya'ni shu produktni egalari, Scrum master. Bu yog'iga uje ketadi, masalan, biznes ownerlar. Da, Scrum masterlar, Scrum master, uzr. Scrum master bizim mana shu metodologiya asosida programmamizni tuzamiz, ya'ni bu yerda qanaqa bo'ladi? Masalan, hozir men bir soddaroq tushuntirishga harakat qilaman. Endi o'zingizlar ham yaxshi bilasiz, Scrum bu juda ham katta tema. Masalan, shu rollar dedik, masalan, bu yerda biznes
ownerlar, mesela business ownerga şu bir qanaqadir mesela bir internet magazin mesela yasamoqchi bo'lsa, şu internet magazinda bir qanaqadir business ownerga knopka qo'yish kerak bo'lsa, business owner product owner bilan, ya'ni şu product owner bu komandani ichida ishlaydigan bir mutaxassis. O'sha bilan qanaqadir obsuждаться qiladi shu zadacha kerakligini, bu zadacha o'zi nimaga kerakligini muhokama qilib turib, keyin product owner borib razrabochiklar bilan tushuntirib, shu asosida, shu proses asosida razrabotka qilinadi. Endi hozir Scrum'ni qisqacha men tushuntirib o'tdim. Mashinaq asosida razrabotka qilinadi. Endi bizda hozir men o'zimizni misolda tushuntiradigan bo'lsa, biz endi umuman muammolarni qayerdan olamiz? Masalan, hozir masalan MyTaxi'ga biz bir ikkita yangi funksiyalar qo'shib olamiz. Masalan, bu funksiyalarni o'zi nima asosida nimaga qo'shmoqchiligimizni hozir men qisqacha tushuntirib beraman. Masalan, bizda endi ko'p mahsulotimizni bozorda anchadan beri ishlayotganligi uchun biz ko'p yangi funksiyalarni, yangi shu talablarni klientlardan olamiz. Asosiy bu klientlar taklifi asosida qo'shamiz. Keyin endi yana bizani shu MyTaxi'ni yana chetda shu boshqa agregatorlar bor, masalan Uber, Grab, Get, masalan ularni ham o'rganamiz. Ular ham nima funksiyalar qo'shyapti, nima qilishyapti. Ushlardan o'rganib turib, shu asosda biz yangi shu funksiyalarni qo'shib boramiz-da. Tushunarli. Ozodbekka mana loyiha boshlash anaqa programmistlarda IT soha mutaxassislarida bir zo'r narsa bor. Loyihani boshlash hamma uchun ham yoqimli, lekin kattalashib ketgan sari bu birmunchani bosh og'riqlar tug'diradi. Bu narsa sizni praktikangizdan o'tgan bo'lsa kerak. Shu loyiha qancha kattalashgan sari ichida yo'qolib qolmasligi uchun qanaqa texnologiyalar, qanaqa metodologiyalar qo'llash kerak? Ya'ni hozir mana PDP, masalan o'zimiz loyihadan keladigan bo'lsak, o'zimizni startupimiz PDP onlayn ta'limida ham boshlaganimizda mana umuman boshqa narsa edi. Hozirga kelib turib 7 ta sprint o'tdik-da, umuman boshqa joyga yetib keldi va kodlarni hajmi ham imkon qadar ko'payib boryapti. Optimallashtirganimiz sari. Shu yerda qanaqa bir tavsiya bera olardingiz? Qanaqa bir metodologiyalar qo'llasak bo'ladi? Xo'p. Biz ham shu boshida xuddi shu muammolarga duch kelganmiz. Masalan, biz to'g'risini aytsak, biz boshlaganimizda umuman metodologiyalar borligini ham bilmaganmiz. Biz oddiy shu waterfall, ya'ni shu sharshara, endi oddiy bu standartni sharshara metodologiyasini ishlatib yurgan ekanmiz. Xuddi shu shunga o'xshagan muammolar yoki shu boshqa muammolarga duch kelganimizdan keyin biz shu Scrum metodologiyasiga o'tganmiz. Scrum metodologiyasiga o'tganimizdan keyin shu hamma juda ham ko'p muammolarimiz hal bo'lgan. Endi hozir sizni savolingizga shu aniqroq javob beradigan bo'lsam, bizda ham xuddi shu muammolar bo'lib turadi. Endi masalan, hozir zadachani, masalan, sizlar agar zadacha juda ham biz o'z umuman MyTaxi'da, masalan, MyTaxi'da biz bitta zadacha qilmoqchi bo'lsa, maksimum 2ta sprintli zadacha olamiz-da. Masalan, agar undan ham katta zadacha bo'ladigan bo'lsa, uni biz shu sprintlarga bo'lib-bo'lib MVP yo'nalishida chiqaramiz. Masalan, hozir siz aytyapsiz, mana shu 7ta sprint dedingizmi? Yetti sprint. 6 oyda 7ta sprint o'tdik. Ha, 6 oyda 7ta sprint o'tgan bo'lsangiz, bizda ham hozir masalan xuddi shunga o'xshagan bir zadachamiz bor. Adashmasam bir 6-oy ketyapti. Lekin to'g'ri, buni biz hali release qilmadik, lekin release qilmagan bo'lsak ham hozir masalan backendimizda qaysidir masalan klientskiy priloženiya yoki voditelskiy priloženiyada qanaqadir funksiyalari ishlab turibdi. Biz shunaqa katta zadachalarni hammasini maksimum 2ta, uzog'i endi bo'lishi mumkin, qanaqadir zadachalar bo'lishi mumkin, ularni
3-ta sprintni release qilamiz edi. Biz xohlasak, xohlamasak 3-ta sprintni release qilamiz. Agar zadacha juda ham katta bo'lsa, ularni sprintlarga bo'lib tashlaymiz. Tushunarli. Endi MVP yo'nalishi o'zingiz ham masalan yaxshi bilsangiz kerak MVP yo'nalishi. Endi mana agile metodologiyasini yaxshi tomoni ham, yomon tomoni ham shuki, ya'ni yomon tomoni bu ana kodlaringiz ana kattalashib boraveradi, arxitektura slojniy boraveradi. Chunki mana o'zingiz ham ishlatsangiz kerak, o'sha mikroservislar varianti ham menimcha to'g'ri yechim bo'lsa kerak, har doim yangi servislarni qo'shib borish. Xuddi shunday. Endi agile'ni bilsangiz kerak, agile'ni bitta joyi bor edi, hozir men sal eslamayman. Shu punktni ko'proq dokumentatsiya qilishga chorlaydi, ya'ni har doim shu qanaqadir funksiyalar qo'yotganingizni obязательно shu dokumentatsiya yozishingiz kerakda. Masalan, biz ham xuddi shu muammolarga duch kelganmiz. Masalan, programmamizni kattalashib ketgan, hatto boshlagan programmamiz oxiriga kelganda boshini esdan chiqarib qo'ygandi. Shuning uchun biz har doim mana shu kichkina zadacha bo'ladimi, katta zadacha bo'ladimi, majburiy bizani shu dokumentatsiya qilishga, o'zimizdan shu Wikipediyamiz bor, Itaxi'da. Shu endi biz Wikipedia deb nomlaymiz, shu dokumentni shu yerda yuritamiz. Har bitta zadachani shu yerda dokumentirut qilamiz. Menimcha shu dokument biz endi shu mana shu dokumentatsiya qilishni boshlaganimizdan keyin biz shunaqa muammolarni kam uchratadigan bo'ldi. Tushunarli. Ozodbek aka, keling endi bu dokumentatsiyalarni ichida uzr, ya'ni shu punkt qolib ketdi. Shu dokumentatsiyalarni ichida shu UML sketchlarda har xil shu ya'ni sxemalarini chizib ham yuklab qo'yamiz-da. Tushunarli. Ozodbek aka, navbatdagi savollarimiz to'plami, ya'ni men kompaniya qilib turgan bir kadrlar to'g'risida, ya'ni kadrlar to'g'risida. Keyin startup kompaniyada aynan sizni misolingizda qanaqa pozitsiyalar bor? Bu pozitsiyalarda nechtagacha xodim ishlaydi? Umuman bitta startup kompaniyada qanchalik darajada katta bo'lish kerak yoki kichkina bo'lish kerak? Umuman bitta startup loyiha sifatida qaraydigan bo'lsak. Xo'p, men sizga endi hozir bir Workly'da bo'lgan bir hodisani aytib bersam. Bizda men sizni intervyularingizda men Azimjon Po'latov. Azimjon Po'latov shu bola bizda ishlab ketgan Workly'da. Keyin shu adashmasam 2 oymi 3 oymi ishlagan. Shu ishlagandan keyin shu Workly'da biz komandani qisqartirganmiz. Komandani qisqartirganmiz. Lekin u komandani qisqartirganimizdan keyin o'tdi programmistlardan biz shu MyTaxi'ga o'sha vaqt Express biz razrabotka qilayotgan edi. Express'ga taklif qilganmiz. Bir-ikkita programmistlar ketgan. Shu Workly'da shunaqangi holat bo'lganki, programmistlar to есть Workly rivojlanib turgan vaqt bo'lgan, lekin klientlar ham programmistlar juda ham ko'payib ketgan. Programmistlar juda ham ko'payib ketgan. Daje shunaqangi holatlar bo'lganki, qaysi zadachalarni biz rynokda, masalan, shu bozorda 1 oy, 2 oy test qilishimiz kerak bo'lgan. Keyin uni test qilganimizdan keyin undan keyingi zadachani to есть shu test qilingan zadachaga bog'liq yana boshqa zadachalarni yaratishimiz kerak bo'lganda, endi shunaqangi men endi bitta faktorini tushuntirib beraman, shu Workly'ni nimaga qisqartirganimizdan aslida boshqa faktorlar ham bor. Shu bitta faktorlardan bittasi programmistlarga biz qanaqadir vaqtlarda o'z vaqtida endi zadachalar bo'lgan, lekin biz baribir shu bilasiz nima deysiz? Yetarli zadaniyalar. Endi bilasiz, agile shunaqangi bir prinsiplardan bittasi, baribir shu har bitta zadachani tekshirishingiz kerak, u klient ishlatish kerak, trevnalar juda ham ko'pdi. Shu trevnalarni
shu klientlar tekshirmasdan turib ham qanaqadir zadachalarni shu klientlar xohlamayotgan zadachalarni ham biz razrabotka qilishni boshlaganmiz-da. Boshlab turib, u narsalar keyinchalik kerak emasligini bilganmiz-da. Kerak emasligini bilganimizdan keyin uje biz ko'ramiz, qanaqadir hali bozor nimadurga tayyor emas, lekin bu yerda programmistlar nimadurlarni ishlab chiqaryapti. To есть komandaning ichida neefektivnost paydo bo'lganda, o'shaning uchun biz shunaqangi komandani qisqartirganmiz, to есть более effektivniy ishlatish uchun shu endi men hozir bitta faktorni aytib berdim aslida. Shu ozgina qisqartirgandan keyin komanda более effektivniy ishlashni boshlagan. O'shaning uchun men o'ylayman, komanda ham masalan agar juda ham katta komanda bo'ladigan bo'lsa iloji bo'lsa ularni bir nechta komandaga bo'lib olish kerak. Agar sizni produktingiz juda ham katta bo'lsa, masalan, bizda ham endi MyTaxi'da hozir unaqa programmistlarimiz soni bir 16 tadan oshuv, lekin u yerda ham biz shu teamlarga bo'lib qo'yganmiz. Masalan, front end team bor, bittasi back end team bor, yana ikkinchisi boshqa teamlar bor, shularga bo'lib qo'yganmiz-da. Tushunarli. Bitta startup kompaniyalarda bitta muammo bor, bu muammo men bilan ham bog'liq bo'lib o'tadi. Startup kompaniyalarda shunaqa narsa bo'ladiki, ishni boshlayotganda va qaysir bir etapga kelgandan keyin juda ham katta hajmli ishni tez vaqtda bajarish kerak, bu birinchi narsa va ma'lum bir vaqtda produktni tayyor qilib bo'lganingizdan keyin o'sha komandani a'zolariga yetarlicha ish bo'lmaydi. Bu ham bitta masala, masalan, bu ham bir bosh og'riq narsa. Outsource bilan shug'ullanadigan kompaniyalarda deyarli agar o'zini hurmat qilgan kompaniya bo'lsa, har doim outsource ga ish bo'ladi-da, ya'ni tashqaridan va programmistlarga ham ish berish mumkin bo'ladi. Ya'ni shu qo'poroq aytadigan bo'lsak ham shu bosh og'riqni yengish uchun, ya'ni startup kompaniyada programmistlarga ham yetarli darajada ish berish uchun startup kompaniyani teamni o'zingiz yig'ganingiz yaxshimi yoki outsource ga berib olgan ham balki to'g'ri bo'lar. Sizning fikringiz qanday? Xo'p, agar siz bir produkt o'zingiz uchun shu bozor uchun produkt yaratayotgan bo'lsangiz, men biz endi o'zimizni o'pitdan kelib, o'zimni o'pitimdan kelib aytib beraman. Ko'p narsa shu asosiy produktni asosiy joylari in-house bo'lgani yaxshi, ya'ni o'zingiz razrabotka qilganingiz yaxshi. Chunki biz ko'p outsourcingda ishlab ko'rganmiz, masalan, hatto shu boshda buni ham gaplashib o'tdik, ya'ni shu proval bo'lgan startaplarimizdan ichida shu bitta startup ham bor edi, uni biz to'liq outsource qilganmiz. To'liq outsource qilganmiz, lekin outsource qilganingizdan keyin u outsource kompaniya sizni ana bozoringizni muhitini bilmaydi. Faqat sizni shu yozib bergan, endi to'g'ri zadachani biz juda ham podrobni yozganmiz deb o'ylaymiz endi maksimalniy darajada, lekin baribir u yaratot u startup outsource ishlayotgan odamni maqsadi baribir tezroq zadachani sizga topshirishdi. Uni maqsadi qanaqadir bir bozor uchun produkt yaratib, shu produkt bir odamlarni shu hayotini yengil qilish maqsadida yaratmaydi-da. O'shaning uchun outsource men har doim unaqa jano ishlagim ham kelmaydi outsource kompaniyalar bilan. Lekin biz hozir o'zimizni shu Wordly'de yana bir ikkita hozir adashmasam Express'da ham, MyTaxi'da ham qanaqadir zadachalarni outsource qilib turamiz, lekin bu qanaqadir funksiyalar, qanaqadir bir modullarni outsource qilamiz-da. Butun boshli masalan bir produktni biz hech qachon outsource qilmaslikka harakat qilamiz. Juda yaxshi. Endi keling, xodimlarni, ya'ni kadrlarni saralab olish bo'yicha sizning kompaniyalaringizda, sizning prinsiplaringiz asosida nima kriteriyalarga qarab turib xodimlarni qabul qilasiz? Xo'p. Endi bizda HR'imiz bor. Ya'ni biz shu HR ga birinchi bo'lib shu masalan bitta HR'imiz shu endi Newmax'da bir shu 4 ta proyekt bo'ladigan bo'lsa, shu har bitta proyektda shu kimga qanaqa xodim kerak bo'lsa, masalan, menga MyTaxi'ga programmist kerak bo'ladigan bo'lsa, shu HR ga men Trevor'ni qo'yaman. Masalan, menga Go programmist yoki qanaqadir bir PHP programmist deb shu qisqacha Trevor'ni yozib beraman, lekin
HR mendan har doim juda podrobniy narsalarni so'raydi-da. Men o'zim podrobniy danni bergim kelmaydi, chunki именно shu programmist, ya'ni собеседникка kelganda o'zidan eshitishni xohlayman-da. O'shaning uchun programmist kelganda, masalan, programmist kelganda biz ko'proq men o'zim lichni ko'proq sama razvitiyasiga e'tibor beraman. Masalan, shu odam o'zi qanaqa programmani o'rgangan yoki biron bir kursga borib o'rgangan va kursga borgandan keyin bu yog'iga masalan endi kursda ham masalan sizlarning kursingizda ham agar masalan PHP bo'ladigan bo'lsa shu bir qanaqadir frameworkga o'rgatasiz, to'g'rimi? Lekin yana boshqa modullar bor, masalan PHP ning asosida yana yangi qanaqadir bir divizorlar bo'lishi mumkin yoki bir Reactmi? Masalan, o'shalarni ham mustaqil o'rganganmi yo'qmi? Biz ko'proq mana mana shu samouchkasiga e'tibor beramiz. Chunki bu samouchka nimaga biz samouchkaga e'tibor beramiz? Sababi biz o'zimizni shu komandamizda masalan yangi texnologiyadan foydalanish kerak bo'lib qoladi yoki bir qanaqadir bir unikalni zadacha bo'ladi, uni mustaqil o'rganib turib programmist o'zi hal qilish kerak bo'ladi. O'shanda agar u odamni bir samouchkasi juda ham past bo'ladigan bo'lsa, juda ham qiynalib qoladi-da. O'shaning uchun biz ko'proq men o'zim lichni ko'proq samouchkasiga qarayman. Endi to'g'ri, albatta uni bilimiga qaraymiz, masalan, programmani qanaqa uruvinda bilishi, keyin matematikani yaxshi biladimi yo'qmi, mana shu narsalarga qaraymiz. Lekin u bolani diplomiga umuman qaraymiz. Men umuman hayot diplomni so'ramaganman. Diplom bormi, qayerda o'qigansan, nima qilgansan deb hech qachon so'ramaganman. Mana bizani tinglab turayotgan bir yoshlar, endi bir o'qishga kirmoqchi bo'lgan yoki bo'lmasa o'qiyotgan yoshlar, mana O'zbekistondagi eng katta kompaniyalardan biri Newmaxni rahbarlaridan biri Ozodbek aytayaptilar, diplomga qarab olmas ekanlar. Shuning uchun diplomni bir agar dasturchi bo'laman desangiz, diplomni birlamcha ko'rishingiz kerak emas. Muhimi texnologiyalarni o'rganib, ya'ni o'zingiz o'zlashtirib, o'zingiz demak potensialga chiqishingiz kerakki, ana o'zingiz o'rganadigan immunitet hosil bo'lishi kerak bo'ladi. Xuddi shunaqa. Aha. Endi Ozodbek aka, loyiha boshlanayotganda shu yangi frameworklarni, yangi texnologiyalarni tanlashni sizni kompaniyangizda qanaqa pozitsiyadagi odam qiladi bu ishni? Ya'ni yangi texnologiya, yangi umuman loyihani kengaytirish mumkin bo'lsa yoki bo'lmasam, yangitdan yangi loyiha qilinyapti. Chunki men asosiy e'tibor beradigan narsalarimdan biri shu, chunki yangi g'oya zo'r bo'lsa-yu, o'sha loyihaga yaxshi framework, yaxshi texnologiya tanlamasangiz, ertaga noldan to'laligicha noldan yozishga to'g'ri kelib qolishi mumkin-da bu narsa. To'g'ri. To'g'ri, lekin biz umuman hamma loyihalarimizda shuni eksperiment qilganmiz, ya'ni komandamizni, masalan, komandamizni nima tilni bilsa, ya'ni ko'proq qaysi tilda yozishni bilsa, biz har doim shu tilni tanlaganmiz. Chunki masalan sizda masalan PHP programmistlaringiz bor-da, lekin siz Go da nimadir yaratmoqchisiz. Biz xuddi shu narsani eksperiment qilib ko'rganmiz, shu bitta produktimizda bo'lgan, u ham bozorga chiqmasdan yopilib ketib qolgan. Biz xuddi shu produktimizni Go da noldan ko'targanmiz. Lekin o'shanda komanda adashmasam, endi u vaqtlarda adashmasam PHP ko'p, PHP programmist komandada ko'p bo'lganda, biz shu PHP programmistlarga Go o'rgatganmiz. Chunki biz maqsadimiz Go da yozamiz deganmiz. Go ham o'sha hozir aytaman, 3-4 yil oldin edi adashmasam, Go da o'rgatamiz deb, Go da yozamiz deb Go o'rgatganmiz. Keyin unga bir 3-4 oy vaqt sarflaganmiz. Endi 3-4 oy vaqtimiz ham bu investitsiya albatta. Keyin u hali qanaqa bo'ladi, nima bo'ladi, hali komanda Go da hech qanaqa o'pti yo'q, lekin o'zimizcha ana katta bir produkt yaratmoqchimiz-da. Lekin bu shu produktimizni bozorga chiqmasligini sabablardan biri
bize şu noto'ru til tanlab qo'yish bo'lgan, bu bitta faktorlardan biri albatta, endi yana boshqa faktorlar ham bo'lgan. Biz shu yangi tilda yozamiz deb, butun komandani shunga o'rgatib, ancha vaqt yo'qotib qo'yganmiz, keyin yana boshqa problemalarga duch kelib qolganmiz. O'shaning uchun men har doim aytardim, shu komanda nima tilni bilsa, men uchun o'sha tilni ko'targan yaxshi deb bilaman. To'g'ri, lekin hozir masalan masalan PHP endi hozir ko'pchilik masalan PHP ni yomon til deb biladi. Endi hozir bizda ham PHP deyarli kamroq joyda ishlatamiz. Mana shular qatorida mana shular qatorida borman deyman. PHP haqida. PHP ni yomon sal ovozingiz uzilib qoldi Odilbek. Ya'ni PHP ni men ham tavsiya qilmaydiganlar qatorida men ham borman demoqchiman. Ha, biz ham shu PHP'dan uje ancha uzoqlashyapmiz, chunki biz o'sha vaqtlarda komandamiz PHP programmistlar bo'lgan. O'shaning uchun PHP programmistlar bo'lgandan keyin biz shu PHP'da ko'p narsalarni yozganmiz, lekin hozir uje MyTaxi'da men aytaman, faqat operatorlar ishlaydigan bir panelimiz bor. O'sha faqat PHP'da qolgan, lekin qolgan hammasi Python, Go'ga o'tib ketganmiz. Endi o'shaning uchun men aytmoqchiman, agar bir komanda masalan, endi hozir uje PHP programmisi to'g'risini aytsam, juda ham kam. Hozirgi yoshlar asosan Pythonni o'rganyapti, juda ham ko'pi Node.js'larni o'rganishyapti, yangi tillarni o'rganishyapti. Yangi tillarda yangi frameworklar, zo'r yangi frameworklar bor. O'shaning uchun menimcha mana 3ta bola yig'ilib qolib, masalan, bir startup qilamiz, bir produkt yaratamiz desa, agar shu bolalarni 2tasi masalan Pythonni bilsa, ana bittasi umuman PHP nima yoki bir boshqa tilni bilsa, men aytardim, shu 2ta bola Pythonni bilsa, shu menimcha Pythonda yozgan yaxshi deb bilaman. Tushunarli. Qanaqadir bir masalan, hozir Go yoki Go'dan ham zo'r tilni bor, endi masalan, biz zo'r tilda yozamiz, deb uni yana uni o'rganishga, yana qanaqadir bir tajriba yig'ishga vaqt ketib qoladi. O'shaning uchun bor tilda, bor o'pitda programma yozish kerak, i shu bor tilda shu startupni ko'tarish kerak deb bilaman. Zo'r. Ozodbek aka, siz tajribangizdan bu narsa ko'p marta o'tgansiz. Startup kompaniya, startup loyiha boshlayotganda, loyihada ana CTO deymiz, o'sha technical officer bilan birgalikda qanchalik tajribali mutaxassislar bo'lish kerak va bu narsani stajyorlar bilan tajribalilar o'rtasidagi balansirovkani qanaqa darajada olish kerak. Shu narsa shaxsan men uchun ham juda ham qiziq. Odilbek, sal ovozingiz uzilib qoldi. Oxirsi savol ozgina qaytarib yuboring. Startup loyiha boshlayotganda, masalan, tajribali mutaxassislar va stajyorlar, ya'ni bir loyiha doirasida bularni proporsiyasi qanaqa bo'lish kerak, balansirovkasi, ya'ni qancha darajada tajribali mutaxassislar, qancha darajada stajyorlar bo'lish kerak o'sha jamoani soniga qarab proporsiya qiladigan bo'lsak. Aha, tushunarli. Endi baribir masalan yangi startup boshlanayotganda bir baribir senior programmist bu obязательно bo'lish kerak deb bilaman, bir opitli programmist bo'lish kerak. Endi agar bu juda ham katta startup boshlamoqchi bo'lsangiz yoki bir qanaqadir kattaroq bir programmist bo'lmoqchi bo'lsangiz, obязательно bu yerda senior programmistlar bo'lish kerak deb bilaman. Lekin hozir hammasi agar stajyor bo'ladigan bo'lsa, menimcha bu yerda texnik xatolar juda ham ko'p bo'lishi mumkin. O'shaning uchun senior programmistlar, middle programmistlar, lekin menimcha birinchi etapda stajyorlar kamroq bo'lish kerak deb bilaman, chunki baribir asosiy fundamenti bu opitli programmistlar, ya'ni opiti bor programmistlar quradi-da, masalan, uni bazasini, arxitekturasini yoki yo'qdi boshqa arxitekturalarni qurishda baribir opitli programmistlar kerak. Shuning uchun baribir opitli programmist bo'lish kerak. Tushunarli. Endi dasturlar sohasi bo'yicha, mana dasturlar sohasini ko'pchilik bir serdaromad soha sifatida bilishadi, ya'ni yaxshi oylik to'lashadi deb bilishadi. Umuman dasturlashga kirish uchun oylikni birlamchi qilib olish qanchalik to'g'ri? Aslida bu sohada asosiy motivatsiya nima bo'lish kerak? Aha.
Xo'p, ser daromad deganingizda bu programmist tomonidanmi yoki ana biznes qilmoqchi bo'lgan tomonidan? Programmist tomonidan. Xo'p. Endi mana haliga savol berdingiz, ya'ni programmistlarni ishga olganingizda nimasiga qarab olasiz dedingiz? O'sha joyda bir shu punkt esimdan chiqib qoldi. Aytish, men maksimal kamro anaq qilaman, shu pulga qiziqib kelgan programmistlarni har doim olmaslikka harakat qilaman. Endi ochig'ini aytaman. To'g'ri, pul ham kerak narsa, kerak instrument, lekin sabitsiyada shunaqangi razgovorlar bo'ladi. Masalan, bir xil programmistlar bilan shunaqangi stikka borib qolamiz, gaplashayotganimizda Mamio kompaniyada $200 ko'p, to's bu yerda masalan men $400 topaman, sizlarda ko'proq oylik ekan, o'shancha men sizlarga o'tolman degan, agar programmist keladigan bo'lsa, masalan men unaqalarni уже сразу olmaslikka harakat qilaman. Chunki asosiy ba'zi maqsadda, masalan shu har qanday programmist agar pulga bog'langan bo'lsa, uni yaratayotgan shu programmasidagi fokusi buziladi. Chunki pul ba'zi sal adashtirib qo'yadigan narsada, o'shaning uchun endi to'g'ri, masalan, pul ham kerakli instrument albatta. Masalan, biz ham o'zimizning kompaniyamizda men endi o'ylashim bo'yicha raqobatli, masalan, oylik beramiz deb o'ylayman. Lekin ba'zi programmistlar masalan shu ishga kelayotganda men butga pul topaman deb kelishi sal noto'g'ri narsa. Savolingizga javob berdim yo? Bo'ldi, tushunarli, tushunarli. Ozodbek aka, men har doim kelayotgan spikerlarimizdan odatda shu savolni so'rayapman. Har birlarini bir demak, fikrlarini bilish nuqtai nazaridan bizda PDP da umuman tashqi bozorga mos, dunyo bozoriga mos mutaxassislar tayyorlashni oldimizga maqsad qo'yganmiz. Agar siz bo'lganingizda bu yerda nimalarga e'tibor qaratgan bo'lardingiz? Ya'ni aynan sizni kompaniyangizga ham kelayotganda qanaqa darajadagi mutaxassislar borsa, siz qabul qila olasiz. Ya'ni men bozorga mos mutaxassis bo'lish uchun nimalarga ko'proq e'tibor berish kerak? Aha. Xo'p. Endi agar masalan PDP, endi men hozir sal boshqachasiga tushuntirishga harakat qilaman. Masalan, sizlarning kompaniyangiz bir o'zi outsource kompaniya bo'lib, bir tashqaridan agar zakaz oladigan kompaniya bo'lmoqchi bo'lsa, masalan, siz bir 50 ta programmist yig'dingiz, tashqaridan zakaz olib ishlamoqchi bo'lsangiz, agar kompaniyangiz. Shunaqa kompaniya bor, aka, shunaqa kompaniyamiz bor. Ekma Software Team, bu yerda bir 30 ga yaqin dasturchilar ishlaydi va bularda masalan USA dan va O'zbekiston bozori uchun kichikroq, kichik va o'rta biznes uchun applicationlar, veb-saytlar, botlar qilib beramiz. 30 ga 30 dan atrofidagi mutaxassislar ishlaydi. Endi tashqi bozorga ham kengroq qaraydigan bo'lsak, ularga nima talablarga javob beradigan mutaxassislar tayyorlaganimiz ma'qul bo'ladi. Xo'p. Endi programmistlar, endi bilasiz, hozir masalan O'zbekistonda endi bu sizlarni hozir bozoringizga ham bog'liqda, masalan agar SNG bo'ladigan bo'lsa, bu yerda albatta programmistlar, masalan endi chip programmist emas, o'sha yerda product ownerlar qanaqadir tilni bilish kerak deb bilaman. Lekin aslida programmistlarga keladigan bo'lsa, programmistlar shu MVP produktlarni yaratishni bila olish kerak. Ya'ni MVP bu minimal viral product deyiladi, ya'ni bu kichkinagina, ya'ni masalan siz mashina yaratmoqchisiz, agar sizga masalan zadacha kelib tushdi mashina yaratish, lekin programmist bittada shu mashinani yaratish kerak emas. Birinchi o'rinda masalan samokat yaratish kerak, velosiped yaratish kerak, keyin qanaqadir undan sal ko'proq mashina yaratish kerak, keyin shu oxiri mashinaga olish kerakda. Men bu yerda nima demoqchiman, bu yerda shunaqangi shu frameworklar, shunaqangi hozir texnologiyalar chiqib ketgan, ya'ni programmirovaniyani o'zida ham shu shunaqangi texnologiyalar bor, shu MVP produkt, MVP programma yarata oladigan bir
shunaqa yo'nalishda ishlay oladigan bo'lish kerak. Ya'ni shu programmist kod yozayotganda ham endi bilasiz, programmist har doim ko'p narsaga berilib ketadi. Ana if else degan narsani juda ham chuqurlashtirib yuboradi bir xil holatlarda. Shu narsani if else kamroq ishlatib, tezroq shu bir qanaqadir ishlaydigan bir produkt yarata oladi. Qisqacha shu ishlaydigan bir produkt yaratish o'sha mishleniyasi bilan ishlash kerak deb bilaman. O'shandagina masalan programmistsa ham skorsa, ya'ni naryodagi zakaz chiqqan bir unga ham bir tezroq bir produkt berishi mumkin-da. Ya'ni portfoliosida MVP produktlar, MVP produktlar bo'lish kerak va bular bir nechta bo'lgan bo'lsa, ish beruvchilarga ham bu qiziqish uyg'otadi albatta. Xulosa qilish shunday. Endi shunaqa. Masalan, bilasizmi, hozir masalan bizni bir xillarda shu programmamizni ham outsource, mana hozir o'z bir misol keltiraman. Bizga shu bir kichkinagina bir xillarda produktlarimizdagi bir kichkinagina bir funksiyalarni outsource qilishimiz kerak bo'lib qoladi. Shu bir 2-3 ta programmistlar yoki bir 2-3 ta kompaniyalar bilan gaplashib ko'ramiz. Shu kompaniyalar bilan gaplashganimizda kompaniyalar bizgacha juda ham ana og'ir predlojeniyalar berishadi-da. Masalan, aytishadiki, mana bunaqa frameworklarda mana bunaqa katta narsa qilishimiz kerak deydi-da. Ana biz kichkinagina bir oddiy mashina xolamiz-da, lekin ular bizga aytishadiki, yo'q, san deydi, senga biz Mercedes yasab beramiz, bir og'ir bir mashinani predlogat qilishadi, lekin aslida masalan shu kompaniyalar bizga shu nima xolayotganimizni bir MVP даже mashinadan ham bir yengilroq bir mashina yaratib bera olsa biz alo ustiga alo nurda, chunki bizni asosiy maqsadimiz bir mashinani yurg'izish, bir aylanadigan bir mashinacha kerakda. Shuning uchun bu yerda ham shu kompaniyani ya'ni shu MVP produktlar yarata oladigan bir kompaniya, shu opitliroq kompaniya bo'lishi kerakda. Tushunarli. Ozodbek aka, endi navbatda chatdan kelgan savollarga o'taman. Bu yerda imkon bo'lsa to'liqroq yoki bo'lmasa bir blitz ko'rinishda javob berib o'tib ketsangiz ham bo'ladi. Birinchi savol so'rovchi Po'lat beryaptilar. Assalomu alaykum. Agile bo'yicha M-Factor'da darsga o'xshash ko'rsatuv bo'ladi degan deylar. Shu rejada bormi? Agar qayerdadir eshitgan bo'lsalar kerak. Ha, M-Factor'da men bir katta bir prezentatsiya tayyorlagan edim. O'shanda to'g'risini aytsam, shu prezentatsiyani o'tirib ancha vaqt tayyorladim. Shu bizani MyTaxi'ni o'pitlari bilan kelib bir juda ham qiziq prezentatsiya tayyorlagan edim, lekin shu M-Factor'da shu prezentatsiya cho'zilib ketib qoldi. Keyin alohida ko'rsatuv qilishga kelishdi. Keyin u ko'rsatuv ham shu M-Factor'da endi keyinroq qilamiz deyishdi. Shu bilan qolib ketib qoldi. Endi sababi nima to'g'risi bilmayman. Nega qoldirishgan degan. Tushunarli. Assalomu alaykum. MyTaxi'da backendda qaysi dasturlash tillarida qurilgan debdilar. Xo'p, MyTaxi'ni birinchi versiyasi PHP'da qurilgan. Ya'ni biz PHP ishlatganmiz. Keyin sekin astalik bilan Pythonga o'tganmiz. Keyin hozir esa juda ham hozir uje mikroservisli ko'rinishda yaratilgan. Hozir bir 50-60% Go'da, qolgani Pythonda ishlaydi. Tushunarli. Bu yerda Begzat Ikram Begzat Ikramov savol beryaptilar. Faqat dasturchilar emas, project menejerlarga bo'lgan talablar, ularni tayyorlash protsesslari haqida ham gapiringlar deb. Ya'ni PMlar haqida ham agar sizga to'ldirib o'tadigan bo'lsangiz, ham yaxshi bo'lardi. Shu PMli bu juda ham men uchun bo'lgancha qiyin tema. Hozir to'g'risini aytsam, o'zim ham azgina shu MyTaxi'da pozitsiyamni o'zgartirmoqchiman. Ya'ni shu faqatgina shu texnikiy direktor emas, azgina shu biznes analitika PMligiga ham bir chuqurroq kirish hozir harakatida turibman. Endi PMli bo'yicha men hozir bir aniq bir narsa ayta olmayman, lekin
O'zi project managementni qayerda o'rgansa bo'ladi Ozodbek aka? Men uchun masalan o'zim uchun ham qiziq, men kimdir tayyorlashga, pul sarflashga, investitsiya qilishga ham tayyormanda agar shunaqa mutaxassislar tayyorlaydigan joy bo'lsa. Yo'q, unisini bilmadim. Endi biz hammamiz shu o'zimizni opitdan kelib chiqib o'rganamiz. Masalan, ayrim loyihalarni PMlikni o'zim qilaman, project managementni. Bu narsa bir opit bilan keladi. Ko'p ham instrumentlarni ham albatta opit bilan keladi. Juda ham ko'p instrumentlarni ham bilmayman. Masalan, o'sha Scrumni ham juda chuqur ham ishlataman ham demayman. O'sha Scrum Master, o'sha umumiy pozitsiyalarni ishlatamiz. Masalan, Agile metodologiyasini ham juda ham chuqur ishlatamiz deb o'ylamayman. Lekin bu narsani bir to'g'ri yondashish bor deb o'ylayman. Lekin bu narsani qanchalik ilm bilan yondashish, qanchalik to'g'ri project managementga, ya'ni ilm yo'lida ilm bilan qilish, ana qonun qoidasi bilan qilish. Qonun qoidasi bilan qilish, mana xuddi shu bizni birinchi shu Agile Scrumni kompaniya shu produkt proyektimizga shu tatbiq qilganimizda sar juda ham ko'p. Agile ham talablari juda ham ko'p, chunki Agile talablaridan bittasi u klient ham siz bilan ishlash kerak. Siz bilan to'g'ridan to'g'ri ishlash kerak. U yerda faqatgina klient emas, ya'ni shu hamma tsepochkada, tsepochkadagi hamma personal bilan ishlash kerak. Lekin bizda boshda integratsiya qilganimiz juda ham qiyinchiliklarga to'g'ri duch kelib qo'yamiz. Scrum ham o'zini talablari bor, u talablarni qilamiz deb skorsimizni juda ham tushib ketib qolgandi. Skorsimizni juda ham tushib ketib qolgan, lekin vaqt o'tishi bilan biz ozgina shu Scrumda kerak emas narsalarni olib tashlaganmiz, lekin baribir asosiy narsalarni qoldirganmiz. Masalan, bizda har kuni ertalab shu soat 10:30 da stand up bo'ladi, sprint tugagandan keyin demo bo'ladi, demodan keyin yana shu boshqa o'zini etaplari bor, shu hamma etaplari bo'ladi, lekin yana boshqa endi prinsiplar juda ham ko'p. Biz masalan hamma prinsiplarni ishlatmaymiz. Endi Agile instrumentiga keladigan bo'lsa, biz juda ham ko'p instrumentlar ishlatib ko'rganmiz. Mana JetBrains bir-ikkita instrumenti bor. Keyin aylanib-aylanib biz baribir shu Trello da to'xtaganmiz. Hozir biz faqat shu Trello ishlatamiz. MyTaxi'da MyTaxi'da Trello ishlatamiz. Trello'da faqatgina o'sha sprintlarga kanban qilib ishlatsa bo'ladi. Scrum kanban ko'rinishida ishlatsa bo'ladi. Tashqari time tracking yoki boshqa narsalargacha ishlatasizlarmi yoki faqat shu kanban ko'rinishidan? Yo'q, kanban ko'rinishida ishlatmaymiz. O'zida shu Trello'ning o'zida yana qo'shimcha funksiyalari bor, ya'ni shu time trackerlarni qo'shsangiz bo'ladi. Qo'shimcha pluginlari, shu pluginlarni ishlatamiz. Shu pluginlari asosida biz o'zimizga kerakli bo'lgan funksiyalarni yoqib olganmiz. Tushunarli. Tushunarli. Xo'p, MyTaxi'ga ishga kirish bo'yicha so'rabdilar, bu savolga javob berib o'tdik. Yana bitta savol kelibdi. Stajyorlarni olasizlarmi degan savol ham bor ekan. Ha, stajyorlarni olamiz agar u qo'lidan, ya'ni shu qo'llaridan shu bir ish keladigan bo'lsa olamiz. Ya'ni shu biron bir kichkinagina bir MVP programma, produkt yaratish bilsalar olamiz. Tushunarli. Tushunarli. Xo'p, Ozodbek aka, mana bugun hozir bir soatdan ortiqroq suhbat uyushtirdik. Bu suhbat davomida man startaplarni bir mohiyatini ochib berdik deb o'ylaymiz. Sizni ham yana ko'p vaqtingizni olmagan holatda bugungi meetupimizni yakunlaymiz. Umuman yoshlarga, ota-onalarga, IT sohaga qiziquvchilarga bir tavsiyalaringiz, maslahatlaringiz bo'lib o'tgan bo'lsa, ularni aytib o'tsangiz, qolganlarga ham bir manfaatli bo'lardi. Hozirgi kunda masalan juda ham ko'p bolalar bilan endi gaplashaman, bizga ham kelib turishadi. Shu studentlar bir qanaqadir bir o'sha oliygohga kirmoqchi bo'lganlar, shu yo'nalishda bir universitetda o'qimoqchi bo'lganlar kelishadi, lekin mana shularga oxirgi payt shunaqangi taklif beraman, shu universitetlarga borib
o'qib vaqtligini ketkazmasligini. Chunki hozir masalan mana shu sizlarga o'xshagan PDP kurslar, sizlarga o'xshagan kurslar bor. Masalan, shu yerda tez programmani o'rganib, bir mutaxassis bo'lish yetib chiqish mumkin-da. Hozir masalan YouTube bor, masalan YouTube da ham любой narsani o'rganish mumkin-da. Hatto masalan men to'g'risini aytaman, mana karantin vaqtida men uyimda konteynerim buzilib qoldi. Usta chaqirishim kerak, usta kelmaydi. Masalan shunda YouTube ochdim, YouTube qaradim, konteyner endi shu kerakli informatsiyani topib, o'zim shu konteynerimni tuzatib oldim-da. Shu anaqada masalan hozir bu sohani o'rganib olish mumkin. Men faqat shu programmering emas, umuman boshqa sohani o'rganib olishim mumkin. O'shaning uchun men hozirgi umuman yoshligi tavsiyam mana shu davlat, men faqat davlat universitetlariga borib, vaqtingizni ketkazmanglar. Tushunarli. Tushunarli. Ozodbek aka, bugungi vaqt ajratganingiz uchun, bir kerakli bilimlar berganingiz uchun sizga o'zim nomimdan, jamoamiz nomidan va bizlar kuzatuvchilar nomidan o'zim minnatdorchilikni bildiraman. Ishlaringizga muvaffaqiyat, yanada katta-katta loyihalarni sizlar jamoalaringizdan kutib qolamiz. Kattakon rahmat. Rahmat kattakon. Taklif uchun rahmat. Rahmat.